Assalomu alaykum, Vodiy ashaddiy obunachilari. Obunachilar, videoni o'tkazdirmasdan bugun oxirigacha ko'ringlar. Xudo xohlasa, bonusi bilan men narx qo'yib beraman. Hop, 7 bosh buqamizni onna, ikkita jo'jaga ega bo'ldi. Hop, kunliga 7 kunlik jo'ja. Abdulaziz aka, mollarni ko'rsating bir qator. Joningiz omon bo'lsin. Assalomu alaykum, Vodiy kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka uka do'st birodarlar. Obunachilar, xudo xohlasa, ozgina kayfiyat ko'tarib oldik. Akalar, videolar o'tkazmasdan oracha ko'rib, like tugmachasini bosib, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yinglar. Xudo xohlasa, biz yuklab borayotgan videolarimizda eng birinchilardan bo'lib tomosha qilishga muyassar bo'lasizlar, akalar. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'i Qatag'on mahallasidan o'sha arzonchi va оптом chi Umidjon ukamizni mini firmasidamiz, akalar. Laykni bosib, maksimalni поддержка qilib turasizlar. Xudo xohlasa, bu yog'ida Umidjon o'zlari, uka. Assalomu alaykum. Abdulaziz aka. Umidjon. Keldingizmi, aka? Uka, kayfiyatlar qalay? Kayfiyatlar a'lo, aka. Aka, oldingizmi? Xudoga shukr. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, xudo xohlasa, yangi partiya kelgan, aka. Hop, soniga keldik bo'lsa 9 bosh, aka. 9 bosh. Tashqarida yana 5 bosh buqamiz bor, aka. Narxlarda, aka, qulay sindirib beraman. O'sha gap, aka, erkak kishi gapirdimi qiladi. 7 bosh buqamizni olsang, ikkita jo'ja bonus. Joningiz sog' Bo'ylari, bo'lsin. aka, 5 sm плюс минус. Jo'ja ko'rsatib qo'ying, aka. Otangiz. Obunachilar, turgan yerini qarang buni. Hop, akalar, xudo xohlasa, qo'limizdan kelgancha chiroyli qilib, manfaatli video qilishga harakat qilamiz. Like tugmachasini bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Hop, Umidjon, общий ga nechta, aka? Aka, общий ga 9 bosh. Hop, 9 Xudo bosh. xohlasa, aka, bitta-bitta o'tkazaylik. Narxini yoritib beramiz, aka. Bo'ldi. Videoni ko'rib turing. Bo'laveradi. Akalar, xudo xohlasa, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib turasizlar. Bitta-bitta sanoqda o'tkazib qo'yamiz. Hop, Aka. birinchisiga, aka. Ha, birinchisi, aka. Voy, jonivor. Yaxshi narsa ekan, chiroyli narsa. Orqa boshlari, xudo xohlasa, yaxshi ekan. Ikkinchisi, aka. Hop, mana bu ikkinchisi, akalar, mana. 10 so'm yetadi. Jonivor. Adnan aka, uchinchisi bo'lyapti, aka. Uchinchisi bo'lyapti, ha? Akalar, mana bir qator ko'raverasizlar. Orqa boshlari, xudo xohlasa, oyoq qo'llari ideal holatda. Jonivorlar. Mana bu Eston. Hop, To'rtinchisi. To'rtinchisi bo'ldi, aka. Xudo xohlasa, kavushini qilib turibdi, mana звёздочка sini chaynab. Voy, joning sog' bo'lsin. Bu mana shved ketyapti. Beshinchisi. Hop, beshinchisiga, akalar, shved, oq tumshuq, oq quloq variantidan. Va oltinchisi ketyapti. Akalar, xudo xohlasa, oltinchisi, mana jonivor. Orqa boshlari, xudo xohlasa, ideal holatda, mana. Oyoq qo'llari uzun. Adnan aka, Qasam yettinchisi ham o'qadigan. ketdi, aka. Yettinchisi. Joning sog' bo'l. Yettinchisi. Adnan aka, yettisi bo'ldimi? Hop. Yettitasini, aka, narxi отдельно. И ikkita bonusimiz bor. Hop, bo'ybaslari qanaqa, Umidjon, bo'ladi, uka? Aka, bo'ybaslari, aka, 85 плюс минус so'radi. 85. 85 ta, aka, birgacha. Hop, narx, aka, leliga. Hop. Olmaslar, narxini kutib oldi, aka. Kel. Nechi pul? 12,5 million. 12,5 ming. Ha. Kami? Bechkana gap bo'lmaydi. Meni obunachilarimga nechi pul, uka? Aka, gapsiz yo'q, bir o'tganda bor. Hop. Yer bilan osmoncha narx o'taman. 11 million 500 ming, aka, yettitasini bir joyga olsin. 11 million 500 ming. 11 million 500 mingga. Telefon qilishadi, yana o'tib berasan. Xayrisiga o'tib beraman, aka. Hozir ham o'tib beraversanmi? Xayrisiga o'tib beraman, aka. Vodiy Telefon yuzda qilsin, aka. obunachilar. Telefon qilib turib, Vodiy yuzdaman desin, gap so'ziga o'tib 11 beraman. million 200 ham beramiz, telefon qilsa, hammasi bir joyga. Bir joyga. Bir joyga. So'rashmaydi bo'ldi. Bir joyga. Bir joyga. Aka, 11 million 400 ming, aka. Yo'q, Umidjon. Ustiga, aka, Qara, aka, ustiga osmondan qo'ymaganman, Abdullahi aka. Aka, bugun kitobni yopishiq, aka. Laykni bosdim, kommentariyaga otangga rahmat yozdim. Vodiydan telefon qilyapman deganga bo'ldi. O'sha yettitasi bir joyga, shu vodiyning ichiga 11 million 200 ming so'mdan ketdim. Yo'q, aka, to'g'ri kelmaydi, Abdullahi aka. Aka, Qo'shib berishsinmi? Qarang. Men chaynalmadim, aka. Hop. 12 million demadim. Hop. Yo'q narxda aytmadim, aka. 11 million 500 mingni olsin, aka, доставка si vodiy bo'ladi. Hozir 11 million 400 dan deding-ku. 11 million 400 ga tushdim, aka. Hop. 100 mingni o'tib berganda ham yettitasiga qancha Bo'ldi, o'tyapti, 11 aka? million 300 ga berasan, bo'pti. Telefon Ha? qilsin, aka, ishlarni bitiraman. Joning sog' bo'lsin. Akalar, xudo xohlasa, Vodiy yuzdan deb telefon qilsangiz, 11 million 300 ming so'mdan chiroyli qilib xayri kamini qilib berishadi. Mollarimizni bir qator ko'raverasizlar, akalar. Xo'p, yo'q, men yaxshi ko'rolmadim degan obunachilarga, akalar, telefon qilsalaring, yana bir qator videosini tashlab berishaveradi. Xo'p, Umidjon, tanlab olish qanaqa, uka, bularni? Aka, tanlab olish, aka, 500 ming плюс. 500 ming so'm плюс. 500 ming плюс, aka, 500 ming minus. Tanlab bersang, 500 ming minus bo'laveradi. Xo'p, Xo'p. navbatda, akalar, ikki dona puli yengil bonuschalarimiz. Mana. Adnan Joning aka. sog' bo'lganlar. Bo'ymaslar qanaqa, Umidjon, bo'ladi? Aka, bo'ybasi 80 plyus qolishadi. 80 plyusga, hop. Qorasini aka 85 plyus qolishadi. 85 plyusga. Ha. Ay jonivorlar, mana orqa xudo xolasa ideal holatda. Hop, narxi Umidjon? Aka, narxini gapiraman o'zim tan narxida. Obunachilarga tushunarsiz. Ikkalasini bir joyga oldim deganga. Bir joyga oldim desang aka gap so'z yo'q. Nechi pul? 20 millionga yetkazib beraman. 20 millionga? 20 millionga yetkazib beraman. Telefon qilishadi, yana o'tib berasan. Xayrisiga o'tib beraman. Qancha o'tib berasan? Telefon qilsa aka. Telefon qilsa 100 mingdan 200 ming o'tib berasan hozir ha, video davomida ham. Vodiy yuz obunachilarga aka. Bo'lsa bo'lsa. Tabar aka, joning sog' bo'lsin. Akalar Akalar, xudo deyishadi qolsa aka. Hop, Mana qarang. 9 million 200 aka. 9 million 200. Ha. Aha. 10 million 800 aka. 10 million 800. Donalabga Donalab. borganmiz obunachilar. Ikkalasini bir joyga oldim deganga 19 million 800 ming so'mga xudo xolasa yana ozginadan bir nima o'tib berasan aka. Jinni o'tib beraman aka. Joning sog' Olim bo'lsin. qolmadi aka. Yer bilan bitta bo'lib ketdilar. Otangga. Lekin aka nimaga arzon? Arzon kelgan arzon ketadi aka. Tashqarini ko'rsatingda aka, katta Joning park. sog' bo'lsin. Akalar xudo xolasa telefon qilaverasizlar. Vodiy yuzdan nima deb telefon qiling. Chiroyli qilib, xayri kamini qilib berishadi. Xo'p, bu yerda yana chiroyli, sifatli, yirikroq variantidan akalar. Joning sog' bo'lsin. Oq boshni qarang. Aka, Aka, mana bularni ko'ring. Ay jonivor, mana buni ko'ring. kun issiqda aka bular cho'milgan boradigan deb o'ylayapti. Yo, kun issiq bo'lsa mol yurgisi ham kelmaydi-da, Umidjon. Kun haqiqatdan issiq bo'lyapti. Biz o'zimiz ham Xudoga shukur. Bu yana qilyapmiz biz o'zimiz Bitta ham. bitta ko'rsating. Bo'ldi. Xo'p, akalar, mana mana birinchisi. Mana orqa boshlari, xudo xolasa, oyoq qo'llari ideal holatda, qorin sohalariga ham alohida e'tibor berishlaringni so'raymiz akalar. Mana. Kalla pochalari ham chiroyligina. Xo'p, ikkinchisiga. Ikkinchisi. Bunisi to'qolmi? To'qol aka. Zavodskoy. Ha. Aka, xudo xolasa, zavodskoy to'qol variantidan. Mana, voy jonivor. Voy, voy, shved aka, uchinchisi aka. Xo'p, mana bu shved aka uchinchisi mana. Chiroyligini ko'ring, jonivorni yaltirashini. Hayt, mana. Javobsiz. Joning sog' Aka, bo'lsin. uchtani bitta bitta ko'rishdi. Qo'lingizni bering. Qani? Mayli Uchalasi gap yo'q. отдельныйmi? Uchalasi отдельно. Bo'ldi. Nechi pul? 13,5 milliondan. Kami? Dastlabkisi vodiy bo'ylab aka. 13 milliondan. 13 million aka to'g'ri kelmaydi. 13 million 100 ming so'mdan. Aka gap so'z yo'q. 13 million 300 dedimmi? Hop. E? Hop. 13 million 200. 13 million 100 ming so'mdan vodiy obunachilariga vodiyni ichiga ketdi. Vodiy uzdaman desa aka gap so'z yo'q. Boshqa o'tib berasan deyishmas aka. 13 million olsin aka. Hech qayda bermaydi. Ya, joning sog' bo'lsin ey obunachilar. 13 million so'mdan xudo xolasa faqat meni obunachilarimga. Akalar, vodiy yuzda obunachilariga bo'ladi bunaqa narx aka, ey. Plyusini aytib qo'ying aka. Hop. Plyus bor aka. Molda aka yomon yo'q-da. Oldi, lekin haqiqatdan realni bir suyuqini ko'rmayapman men o'zim ham. Golga qo'yiq. Kalla pochchalarni Shved deyishadi boshqa aka. Telefon qilsa o'zlariga bir nima o'tib berasan lekin. Keyinda O'zlariga. Keyinda yakkalab olaman desang aka 500 ming demayman. Hop, Gap so'zi 300 mingni olsin aka. 13 million 300 dan yoqqan tanlab olishadi, Yoqqanini uchalasini bir joyga tanlasin oldim aka. deganga 13 million 13 milliondan so'm. ketaveradi. Vodiy uzdaman desa. Gap yo'q. Xo'p, akalar xudo xolasa bu yerda yana 2 dona Pul yengil. pul yengil. Ha. Nechi puldan? Aka, 12,5 danmi? mol yomon yo'q aka. 12,5 danmi? Ya, Adashdimmi? Unuting aka. 12 Bering unaqa yo'qmi? Yo'q. Nechi puldan? 12,5 13 yo'q narsa. Hop. Molda aka yomon yo'q. Birinchi Ikkalasini narxini eshitib olaylik, bir-biriga keyin qarang. bo'ybaslarni haligilarni keyin so'raymiz. Bo'ybasini aka olsa aka 95 plyus minus. 90 dan aka 95 gacha. 90 dan 95 90 dan gacha. 95 gacha. Yedish sinovdan o'tgan. Kelishda sinovdan o'tgan garantiya. Nima bergan aka, sir bo'lmasa? Quruq somon aka. Quruq somon. Quruq somon. Garantiyasi qancha? Bir hafta aka. Bir hafta. Arzon qimmatga ham bir hafta garantiya. Qimmat Uch, bo'lib qolsa to'rt qaytarib ikki, kelishaveradi. uch kun demayman. Olib kelishaveradi aka. Bozor solishtirishadi. Qimmat topsan desa gap so'z aka. Darvozamizni ochiq qaytib olamiz. Narxi. Narxi kelaylik aka. Hop. 12 million 300 dan aka. 12 million 12 300. million 300 dan. 12,5 demadim aka. Kami. 12 million 400 demadim. O'tib O'tib berasan. beradigan holi ham yo'q. Yo, o'tib berasan, Umidjon. Meni obunachilarim o'tib berasan. Vodiy Nimaga men uzdan va'da qilib qo'yganman-da. Arzon mol chiqaraman, xudo xolasa imkon boricha sifatli deb obunachilarimga katta ketib Aka sizni qo'yganman. misol bilaman-da, yoshligimdan. Mana shu sohaga kirganingizdan beri nima bo'lsa aka obunachilarga ulangingiz keladi, ha? Nima bo'lsa obunachilarga bo'lsin. Gap so'z yo'q aka, 13 million 300 dan aka yana xayrisiga o'tib beradi. 12 million 300 dan. 12 million Ha, 300 dan. tushunding? 12 million. 12 million Issiq aka 300 dan. ko'ryapsiz. Ikkalasini bir joyga oldim deganga bo'ldi, ketdi 25 millionga. Yo'q jon aka. 25 millionga. 50 mingdan 100 ming so'm o'tib beryapsan xolos hozir. Telefon qilsa lekin yana o'tib berasan. Xayrisiga o'tib beraman. Joning sog' Molni bo'lsin. ko'rsating. Akalar xudo xolasa mana Molni yomon yo'q. ko'rdingiz. Ikkalasi xudo xolasa bo'ybaslari 90 dan 95 gacha. Telefon qilsalaring yana chiroyli qilib o'tib berishadi akalar. 12 million 250 ming so'mdan to'g'ri kelyapti obunachilar mana. Telefon qilsangiz yana chiroyli xayr kami bor. Umidjon, bugungi aka shular a? Aka, bugungi shular. Joning To'xtab sog'. turing aka, men bonus tushyapti. Aka, xudo xohlasa kelsin, olsin aka, bonusni degi. Hop. Issiq jon aka. Jon Allohniki. O'lib qolsa aka, men to'lka beraman. O'lmay tursa ikkita jo'jani olib ketishaveradi. Bir joyga olsin, gapsiz yo'q. Joning sog' bo'lsin. Agar Xudo xohlasa mana ozmi ko'pmi videorolikimizni ko'rdingiz. Umidjon ukamiz labzini oldik qo'limizdan kelgancha. Videoda kamchilik, xatolar bo'lgan bo'lsa oldindan uzr so'rab qolamiz. Telefon qilaverasizlar akalar. Ekran qarshisidagi nomerlar Xudo xohlasa 24 ga 7 akalar. Bolalar aka yuvoshligini ham ko'rsatibdan. Bolalarni qo'yib yuborishaveradi, bari. Embalab yurgan aka. Joningiz omon bo'lsin. Akalar, nima deymiz? Laykni bosib, maksimalni поддержка qilib turasizlar. Xudo xohlasa mana bunday arzon, sifatli, garantiyali buqalar faqat Vodiy Yuzda bo'ladi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar aka. Vodiy Yuzda obunachilarga bari. Hop. Kayfiyat ko'tarish tekin aka. Kayfiyat joningiz omon bo'lsin. Albatta akalar, bari hazil, kayfiyat uchun-da endi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.